Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. YouTube kanalimga xush kelibsiz. Kanalga doimiy ravishda IELTS'dan yuqori ball olish uchun foydali videolarni joylab boraman. Darslarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. Demak, sizlar bilan multiple choice savollariga qanday qilib yondashish kerakligini bugundan boshlab o'rganib boramiz. Bugungi matnning nomi How to spot a liar. Yolg'onchini qanday qilib aniqlash nomli matn bilan tanishamiz. Multiple choice savollarida savollar tartib bilan kelgan bo'ladi odatda. Shuning uchun ham birinchi savolni o'qib, kalit so'zlarni belgilab olamiz va kalit so'zni matndan qidirib topib, tegishli qismni diqqat bilan o'qib, mazmunini tushungan holda variantlar orasidan to'g'ri javobni belgilab olamiz. Demak, birinchi savolni o'qishni boshladik. How does the lie detector work? Yolg'onni aniqlovchi moslama qanday ishlaydi? Demak, bu yerda yolg'onni aniqlovchi deyilyapti. Bu birorta moslama bo'lishi mumkin, birorta mashina yoki birorta robot bo'lishi mumkin. Demak, buni matndan bilib olamiz. Ba'zi bir ekspertlar, ustozlar birinchi savolni o'qigandan so'ng variantlarni ham o'qib olishni tavsiya qilishadi. Lekin shaxsan o'zim bu usuldan foydalanmayman, chunki savolni o'qib olgandan keyin variantlarni ham o'qib chiqsam, ularni baribir hammasini eslab qola olmayman. Shuning uchun ham faqatgina savolni o'qiyman. Savoldagi kalit so'zni matndan topib olaman. Matndagi tegishli qismni o'qib, tushungan holda variantlar orasidan to'g'ri javobni tanlab olaman. Hamma o'quvchiga har xil metod ko'proq tushishi mumkin. Masalan, menga xuddi shu usulda ishlasam, ko'proq javob topaman va tezroq topaman. Asosiysi, javobni tezroq topishga shu usul menga ko'proq yordam beradi, lekin ba'zi bir o'quvchilarga avval variantlar bilan ham tanishib olish qo'l kelishi mumkin. Ikkala usulni ham sinab ko'rishni tavsiya qilaman. Demak, bu yerda kalit so'z lie detector, shu so'zni matndan qidirib, tegishli qismni topib olamiz. Mana bu yerda light detector so'zi kelyapti. Demak, uni ishlashi haqidagi qismni topishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu yerdan boshlab o'qiymiz, chunki aynan ularni qanday qilib ishlashi haqidagi shu mazmundagi gaplar kelishni boshlayapti. Even high-tech light detectors don't detect lies as such. They merely detect the physical cues of emotions, which may or may not correspond to what the person being tested is saying. Ya'ni, juda ham zamonaviy bo'lgan yolg'onni aniqlovchi moslamalar, ular aynan test qilinayotgan, sinalayotgan insonni aytayotgan gaplari, uni tuyg'ulari mana shu jismoniy harakatlariga to'g'ri keladimi yoki to'g'ri kelmaydimi shu orqali yolg'onlarni aniqlaydi deb aytilyapti. Masalan, birorta inson o'zini xursand ekanligini gapirayotgan bo'lsa, aynan tashqi qiyofasida, jismoniy jihatdan ham shu narsa unda mavjud bo'ladimi? Ya'ni gapirayotgan gaplari uni jismoniy jihatiga ham, jismoniy ko'rinishiga ham mos keladimi yoki yo'qmi, shu orqali aniqlar ekan. Polygraphs, for instance, measure respiration, heart rate and skin conductivity, which tend to increase when people are nervous as they usually are when lying. Masalan, poligraflar nafas olishni, yurak urishini
va terini o'tkazuvchanligini o'lchaydi. Qaysiki aynan mana shu narsalar o'sadi. Agarda, ya'ni yuqorilashadi, agarda odamlar aldayotgan bo'lsa. Nervous people typically perspire and the cells contained in perspiration conducts electricity. Demak, bu yerda yolg'on gapirayotgan, yolg'on gapirganda nervous, ya'ni asabiylashadigan odamlarda qanday jismoniy holatlar bo'lishi tasvirlanyapti va mana shu jismoniy holatlar aytilayotgan gapga mos keladimi yoki yo'qmi? Shu orqali yolg'onni aniqlovchi moslamalar ishlashi tasvirlab berilyapti. Demak, bu yerda o'qib chiqamiz. It detects whether one's emotional state is stable. O'sha odamda hissiy jihatdan stable so'zi o'zgarmas mavzusida ma'nosida kelyapti. Lekin uni hissiy jihatdan muvozanatda bo'lishi haqida o'qimadik. It detects one's brain activity level. Mana shu moslama odamda miyasidagi faoliyatni darajasini aniqlaydi, deyilyapti. It detects body behavior during one's verbal response. Odamni og'zaki javobi davomidagi tanasini harakati orqali aniqlaydi, deyilyapti. It analyzes one's verbal response word by word. U odamni so'zini birma-bir, ya'ni javobini birma-bir tahlil qilib chiqadi, deyilyapti. Demak, bu yerda aytilayotgan narsa gapirayotgan odamni gaplari uni jismoniy jihatlariga, jismoniy reaksiyasiga mos keladimi yoki mos kelmaydimi? Shu orqali aniqlaydi deyilgan edi. Demak, bu yerda to'g'ri javob C javob bo'ladi. Ya'ni odamda og'zaki javobi davomida tanasini harakati orqali aniqlaydi deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi. Lie detectors can't be used as evidence in a court of law because mana shu yolg'onni aniqlovchilar sudda dalil sifatida ishlatilmaydi, chunki demak kalit so'z court so'zi bo'lyapti, sud so'zi. Can't be used so'zni ham olishimiz mumkin kalit so'z sifatida. Savollar birin-ketin chiqqanligi uchun aynan qayerda to'xtagan bo'lsak, ana shu yerdan boshlab o'qishni davom ettirishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda court so'zi, ya'ni sud so'zi kelmoqda ekan. Demak, o'qishni boshladik. On the other hand, it might also mean that the lights in the television studio are too hot, which is one reason polygraph tests are inadmissible in court. Undan oldin gapni ham o'qishimiz kerak bo'lar ekan, ma'noni yaxshiroq tushunish uchun. Nervous people typically perspire and the salts contained in perspiration conducts electricity. That's why sudden leap in skin conductivity indicates nervousness about getting cold, perhaps which makes in tone suggest that someone is being economical with the truth. On the other hand, it might also mean that the lights in the television studio are too hot, which is one reason polygraph tests are inadmissible in court. Demak, bu yerda odatda yolg'on gapirayotgan odam nervous bo'ladi, ya'ni asabiylashadi, o'zini xotirjam tutmaydi deb aytilyapti. Aynan o'zini xotirjam tutmagan odam odatda terlashi haqida gap ketyapti. Lekin mana bu yerda aytilyapti, bu narsa shuni ham bildirishi mumkinki, studiyadagi yorug'liklar, yoritgichlar o'ta issiqligini ham bildirishi mumkin deb aytilyapti va shuning uchun ham sudlarda ishlatilmaydi bu testlar deb tushuntirilyapti. Ya'ni odam to'g'ri birorta yolg'on gapirganda xotirjam bo'lmasdan
terlashi mumkin, lekin terlashga sabab faqatgina yolg'on gapirish emas, balki yoritgichlarni issiqligi tufayli ham odam terlashi mumkin. Ya'ni terlashga sabab faqatgina yolg'on gapirish emas, ana shu holat, xonadagi holat, yoritgichlarda o'ta darajada issiqligi ham bo'lishi mumkinligi tushuntirilyapti. Shuning uchun ham sudlarda ishlatilmas ekan. Demak, bu yerda lights often cause lie detectors to malfunction. Yoritgichlar yolg'onni aniqlovchi dasturlarni noto'g'ri ishlashiga sabab bo'ladi, deyilyapti. They are based on too many verbal and non-verbal clues. Ular ko'plab og'zaki va og'zaki bo'lmagan kalitlarga tayanadi, o'ta darajada ko'p bo'lgan deb aytilyapti. Polygraph tests are often inaccurate. Poligraf testlari ko'pincha noto'g'ri bo'ladi. There may be many causes of certain body behavior. Ma'lum bir tanani holatini ko'plab sabablari bo'lishi mumkin deb aytilyapti. Demak, mana shu yolg'onni aniqlovchi moslamalarni noto'g'ri ishlashi haqida o'qimadik. Verbal or non-verbal clues haqida ham ma'lumot berilmagan. Testlarni xatoligi ham aytilmadi. To'g'ri javob D javob bo'ladi, chunki odamda terlashiga yolg'on gapirganda asabiylashishidan tashqari yoritgichlarni o'ta issiqligi ham sabab bo'lishi mumkin deb aytildi. Odamda terlashi ma'lum bir tanani holatiga to'g'ri kelyapti va sababi many causes ko'plab sabablari bo'lishi mumkinligi aytildi. Masalan, bitta sababi odamda yolg'on gapirish natijasida xotirjam bo'lmasligi bitta sabab bo'lishi mumkin. Yoritgichlarda o'ta issiqligi yana bir boshqa sabab bo'lishi mumkin. Yoki yana boshqa sabablar ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham to'g'ri javob D javob bo'ladi. Multiple choice savollarning yaxshi tomoni shundaki, noto'g'ri javoblarni aniqlab, ularni chiqarib yuborsak, faqatgina to'g'ri javob qoladi. Shuning uchun ham ayniqsa bir-biriga o'xshab ketadigan variantlarni yaxshilab solishtirib ko'rish kerak bo'ladi. Masalan, A javob bilan D javob nisbatan bir-biriga o'xshashroq. O'xshash bo'lgan javoblardan biri ko'p holatlarda to'g'ri javob bo'ladi. Chunki bitta to'g'ri javobga juda ham o'xshab ketadigan, lekin nimasidir farq qiladigan testlarni ko'pincha test tuzuvchilar kiritib qo'yadi, ya'ni o'quvchilarni chalg'itish uchun. Why does the author mention the paralyzed patients? Nima uchun falaj bo'lgan bemorlarni yozuvchi ta'kidlab o'tdi? Demak, paralyzed patients kalit so'z bo'ladi. Mana bu yerda patient paralyzed so'zi kelmoqda ekan. Demak, shu yerdan boshlab o'qiymiz. The clues are written all over the face because the musculature of the face is directly connected to the areas of the brain that process emotion. The countenance can be a window to the soul. Neurological studies even suggest that genuine emotions travel different pathways through the brain than insincere ones. Demak, neurologik izlanishlar shuni ko'rsatadiki, asl his-tuyg'ular miyadagi turli xil yo'laklardan o'tadi. Samimiy bo'lmaganlaridan ko'ra deb aytilyapti, ya'ni samimiy his-tuyg'ular miyaning boshqa qismida shakllanadi, haqiqiy asl tuyg'ular esa miyaning boshqa qismida sodir bo'ladi. If a patient paralyzed by stroke on one side of the face, for example, is asked to smile deliberately, only the mobile side of the mouth is raised. Masalan, falaj bo'lgan, ya'ni xuruj natijasida falaj bo'lgan bemordan kulishi, ya'ni ataylab kulishi so'rasa, faqatgina og'zini harakatlanuvchi, harakatchanroq bo'lgan qismigina ko'tarilishi mumkin.
But tell that same person a funny joke and the patient breaks into a full and spontaneous smile. Lekin aynan ana shu insonga kulgili bo'lgan, qiziqarli bo'lgan latifani aytib bering va ana shu bemor butun yuzi bilan darhol kulib yuboradi deb aytilyapti. Demak, bundan tushunsak bo'ladiki, agar yuzini bir qismi bemor bo'lgan insonga atayla majburan kuldirilsa, uni yuzini faqatgina bir qismigina kulishi mumkin, lekin haqiqatdan ham qiziqarli latifa bo'ladigan bo'lsa, falaj bo'lishiga qaramasdan butun yuzi bilan kulib yuboradi. Va haqiqiy his-tuyg'ular miyaning boshqa qismida, haqiqiy bo'lmagan, samimiy bo'lmagan his-tuyg'ular miyaning boshqa yo'laklarida, boshqa qismida paydo bo'lishi aytilyapti. To demonstrate how a paralyzed patient smile. Falaj bo'lgan bemor qanday qilib kulishini ko'rsatish maqsadida aytib o'tdi. To show the relation between true emotions and body behavior. Haqiqiy his-tuyg'ular bilan tanani holati o'rtasidagi bog'liqlikni ko'rsatish uchun aytib o'tildi. To examine how they were paralyzed. Kasallar qanday qilib falaj holatiga tushganligini aniqlash uchun aytib o'tildi. To show the importance of happiness from recovery. Kasallikdan sog'ayish uchun baxtni muhimligini ko'rsatish uchun mana shu falaj bemorlar ta'kidlab o'tildi deyilyapti. Lekin baxtlilikni, baxtni muhimligi haqida o'qimadik. Ular qanday qilib falaj holiga tushib qolgan? Bu haqida ham ma'lumot berilmadi. Falaj bo'lgan inson qanday qilib kuladi? Aynan buni ko'rsatish uchun ham emas, balki haqiqiy, real bo'lgan genuine so'zi haqiqiy ma'nosini bildiradi. Haqiqiy emotionslar bilan tanani holati o'rtasidagi bog'liqlikni ko'rsatish uchun aynan mana shu falaj bo'lgan bemorlar holati aytib o'tildi va bunga misol ham berildi. Demak, 3-chi savolga javob B javob bo'ladi. The author uses politicians to exemplify that they can yozuvchi siyosatchilarni ishlatadi misol ko'rsatish uchun. Nimani misol ko'rsatish uchun? Politicians, ya'ni siyosatchilardan foydalandi. Demak, politician so'zi kalit so'z hisoblanadi. Mana bu yerda actors and politicians so'zi kelyapti ekan. Demak, mana shu yerdan boshlab o'qiymiz. Very few people, most notably actors and politicians, are able to consciously control all of their facial expressions. Lies can often be caught when the lies through feelings briefly leak through the mask of deception. Demak, bu yerda aytib o'tilyapti, judayam kamdan-kam bo'lgan odamlar, asosan aktyorlar va siyosatchilargina o'zlari bilib turgan holda yuzidagi his-tuyg'ularni nazorat qila oladi, deb aytilyapti. Ya'ni mana shu yolg'onni yashirib turganda ma'lum bir tuyg'ular ko'pincha fosh bo'lib qolishi mumkinligi bu yerda tushuntirilyapti. Demak, bu yerda politician so'zi o'zlarini, his-tuyg'ularini, yuzidagi ifodalarni nazorat qila oladigan va o'zlari bilib turgan holda nazorat qilish qobiliyatiga ega bo'lgan insonlar sifatida kelyapti ekan. Have emotions. Ularda his-tuyg'ular bor. Shuning uchun ham misol qilib keltirilyapti, deyapti. Imitate actors. Chunki ular aktyorlarga taqlid qila oladi, deyilyapti. Detect other people's lives. Boshqa insonlarning hayotini aniqlay oladi. Shuning uchun ham siyosatchilar keltirib o'tildi, deyilyapti. Mask their true feelings. Mask so'zi hissiyotlarni boshqarmoq, jilovlamoq ma'nosini bildiradi, nazorat qilmoq. Ular o'zlarini haqiqiy his-tuyg'ularini nazorat qila oladi, deyilyapti. Demak, to'g'ri javob aynan D javob bo'ladi, chunki boshqa odamlarning hayotini aniqlash haqida o'qimadik.
ular aktyorlarga taqlid qila oladi deb ham o'qimadik. Faqatgina siyosatchilar bilan bir qatorda aktyorlar ham o'zlarini his-tuyg'ularini nazorat qila olishi aytildi. Ularda his-tuyg'u bor deb aytilyapti. Ularda his-tuyg'u borligi to'g'ri, lekin aynan ular his-tuyg'ularini nazorat qila olganligi sifatida nazorat qila olganligi uchun ham misol sifatida keltirilgan. Shuning uchun ham to'g'ri javob D javob bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling. Videoga bo'lgan ijobiy fikrlaringizni izohlarda kutib qolaman, chunki ijobiy fikrlar yanada motivatsiya bilan videolar tayyorlashga yordam beradi.